Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan yana men Iftixorjon va e'tibor markazingiz bir qadam oldinda. Xullas, bugun ozroq lirik chekinish qilamiz va sizlar bilan ma'naviy madaniy hordiq chiqaramiz. Albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman. Sizlarga hozir Frederik Chopinning Bahor valsi degan kuyni chalib beraman. Yoqsa like bossasizlar azizlarim, hammalaringga omad, qani boshladik. Orada olaylık. Hı. Albatta like bosinglar, kanalga obuna bo'ling. Hatto agar yangi bizni videolarimizni ko'rayotgan bo'lsalaring, albatta bir qadam oldinda kanalda juda qiziqarli, ibratli, kulgili, hayotiy videolar bo'ladi. Hozircha faqat fokus show ketyapti. Nasib xudo xolasa katta-katta proyektlar boshlab qo'yganmiz. Albatta o'zgina maktab xalaqit bermasa nasib amalga oshiramiz. Ko'rganda ko'rishguncha azizlar. Sağ olun, aman benim.